Koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida kuchaytirilgan red tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda. Dunyoni tahlikaga solgan koronavirus infeksiyasi mamlakatimizga kirib kelgan dastlabki kunlardanoq bugungi sinovli kunlarda kam ta'minlangan aholiga yordam qo'lini cho'zish saxovatli amallardan hisoblanadi. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olib, shifokorlarning ko'rsatgan yordami tufayli yana sog'lom hayotga qaytgan Dasturimizda hamkasbim Shahboz Nazarov xorijiy mamlakatlarda yuz berayotgan xabar va yangiliklar sharhi bilan koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida kuchaytirilgan red tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda va buning tafsilotlari dasturlarimiz orqali muntazam ravishda berib borilmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Oqdaryo tumanida o'tkazilgan navbatdagi red tadbirlari davomida karantin qoidalarini buzgan fuqarolar, avtotransport vositalarini bemalol boshqarib yurgan haydovchilar aniqlandi. Davlat raqami 30O323DA bo'lgan avtomashina haydovchisi Asqar Murodov yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatildi. Haydovchiga esa tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yildi. Shuningdek, red davomida ko'cha-ko'yda bemaqsad hamda belgilangan vaqtdan o'tib velosiped boshqarib yurgan fuqarolar ham to'xtatilib, ularga tushuntirish ishlari olib borildi. Tadbir davomida ko'chada bemaqsad yurgan 50 dan ziyod fuqarolar aniqlanib, ular tuman ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, ularning shaxsiga aniqlik kiritildi. Oziq-ovqat mahsulotlarini sotish bilan shug'ullanadigan do'konlardan tashqari boshqa barcha turdagi savdo-sotiq bilan shug'ullanadigan do'konlarga vaqtinchalik cheklov qo'yilgan bo'lishiga qaramasdan tadbirkor Guljahon Ruziyeva karantin talablariga amal qilmasdan idora ashyolari do'konidagi faoliyatini davom ettirib, sanitariya talablariga e'tibor qaratmayotganligi aniqlandi. Beton qo'yuvchi avtomashina, ya'ni mikser beton qo'yish uchun mo'ljallangan. Biroq haydovchi Akram Ahmedov karantin qoidalariga rioya qilmasdan mazkur avtomashinada yo'lovchi tashiyotganligiga nima deysiz? Yo'l qurilishida ishlovchi mazkur xodimning ish boshqaruvchisi Himmat Ahmedovga karantin davrida o'z ishiga mas'uliyatsizlik bilan yondashganligi uchun ishchi guruh tomonidan bayonnoma rasmiylashtirildi. Davlat raqami 85M439DA bo'lgan teko rusumli avtomashina haydovchisi tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarganligi uchun haydovchiga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yildi. Davlat raqami 30F495LA bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinasi haydovchisi Ahmad Abdullayev Oqdaryo tuman moliya bo'limida bo'lim boshlig'i sifatida faoliyat ko'rsatadi. Fuqaro karantin talablariga bo'ysunmasdan avtomashinasida harakatlangan. Bundan tashqari ishchi guruhi tomonidan to'xtatilgan Ahmad Abdullayev haqligidanmi yoki boshqa bir sababmi avtomashinasini yo'l o'rtasiga tashlab yashirinishga urindi. Lekin Ahmad Abdullayevning o'ylagan rejasi amalga oshmadi. Unga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yildi. Soat tungi 20:30 dan o'tishiga qaramasdan ishchi guruhi o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Davlat raqami 30812TTD bo'lgan taksi avtomashinasi haydovchisi Sunnatilla Rajabov karantin qoidalarini buzib, o'z avtomashinasida ayoli bilan harakatlanib kelayotgan vaqtda ushlandi. Haydovchiga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yildi. Yana bir bora iltimos qilamizki, aziz fuqarolar, zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmang. Tibbiy niqobsiz harakatlanmang. Avtomashinalarda belgilangan vaqtda harakatlaning. O'zingiz va o'zgalarning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Dunyoni tahlikaga solgan koronavirus infeksiyasi mamlakatimizga kirib kelgan dastlabki kunlardanoq hukumatimiz tomonidan joriy etilgan karantin talablariga qat'iy amal qilish kunning eng dolzarb masalalaridan biri bo'lib turibdi. Biz siz uchun xizmatdamiz. Siz biz uchun uyda qoling shiori ostida o'tkazilgan navbatdagi karantin tadbirida ushbu masalaga aloqador bo'lgan barcha boshqarma, tegishli idora va tashkilotlarning xodimlari erta tongdan Ko'ksaroy maydoniga to'planishdi. Bu yerda ularga dezinfeksiya ishlarini amalga oshirish bo'yicha keraklicha ma'lumotlar berildi. Shundan guruhlarga bo'lingan holda Samarqand shahrining 3-sektori hududida dezinfeksiya ishlari boshlandi. Hozirgi kunda barcha shaxsiy tarkibimiz har bir tuman karantinga olingan hududlarni, boshqa shahar hududlaridagi bozorlar, xalq ommaviy ko'p yig'iladigan joylarda, balnitsalarda va ko'chalarda hozirgi kunda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan dezinfeksiya ishlari amalga oshirilib kelmoqda. Dezinfeksiya tadbirlari 3-sektor hududidagi barcha mahalla ko'cha guzarlari,
ko'pqavatli turar joy binolarida uyushqoqlik bilan tashkil etildi. Shuningdek, markaziy ko'chalarda maxsus texnikalar yordamida keng qamrovli dezinfeksiya ishlari olib borildi. Avvallari mazkur yumushlar xohlagan hududda o'tkazilgan bo'lsa, endilikda dezinfeksiya tadbirlari sektorlar kesimida tashkil qilinadi. Bu bo'yicha aniq va puxta rejalar belgilab olingan. Sirasini aytganda, pirovard maqsad bir. U ham bo'lsa, inson hayotiga xavf solib turgan ko'rinmas baloning ildizini qirqishdir. Bugungi sinovli kunlarda kam ta'minlangan aholiga yordam qo'lini cho'zish saxovatli amallardan hisoblanadi. Qo'shrabot tumanining chekka chinoq mahallasiga qarashli 3 ta qishloqda 300 ga yaqin xonadon istiqomat qiladi. Bugungi kunda ushbu mahalla fuqarolar yig'inda 50 ga yaqin xonadon kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga kiritilgan. Dastlab jamg'arma mutasaddilari mahalladagi Tepa qishloqda yashovchi Firuza G'afforova xonadonida bo'lib, u kishiga 12 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari berishdi. Firuza opaning 3 nafar farzandi bo'lib, shundan 2 nafari nogiron. Yo'q, yil qatori rahmat. Yuribmiz, qiynalganimiz yo'q. Mana sohiy odamlar bor ekan, xizmat beryapti. Rahmat bularga. Shuncha bizlarni hurmatlab, e'zozlab kelgan ekan. Ishlariga ruvoj. Avvalambor prezidentimga, shunday homiylar bor ekan, homiylarga rahmat. Jamg'arma mutasaddilari mahallada yashovchi, yangidan uy-joy qilib chiqqan vaqtincha ishsiz Mamadiyor Avlodov xonadonida ham bo'lib, u kishiga ham oziq-ovqat mahsulotlari ulashdi. Shunday og'ir vaqtda bizni qo'llab-quvvatlab turgan prezidentimizga rahmat. Xursandmiz. Vaqtincha ishsizmiz. Yaqinda xudo xohlasa dehqon xo'jalik qilsak yaxshi bo'ladi hammasi. Obod qilamiz. Yaqinda ko'chib chiqamiz, yaqinda yangi ro'zg'armiz. Fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa egalari kengashi va shu kengash huzuridagi fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan viloyatning Qo'shrabot tumanida 12 turdagi mahsulotlardan, qishloq xo'jalik mahsulotlaridan eng kam ta'minlangan xonadonlarga jamg'arma tomonidan amaliy yordam berib, og'ir ahvoldagi xonadonlarga kelib, shu mahsulotlarni tarqatishlarini olib boryapmiz. Endi Qo'shrabot tumaniga tanlangani bu yoq tog'li hudud, shaharga chiqish qiyin. Endi ozgina bo'lsa-da ham shu ko'p o'rinda ko'rib qabul qila oladilar. Savob ishlarini qilganimiz ertaga shu xalq ishonsin, shunaqa tashkilotlar davlatga, prezidentga ishonchini oqlash uchun mana haqiqatan davlat uchun og'ir kunlarda o'z fuqarolarini yolg'iz qoldirmasligini bugun o'zi hammaning boshida ko'p narsa o'tyapti, bu og'ir kunlar, lekin hamma harakat qilsak, sinovli kunlar bilinmay o'tadi. Ushbu mahalladagi fuqarolarga ko'rsatilgan bunday amaliy yordam ularning ko'nglini tog'dek ko'tardi. Mutasaddilar ushbu mahallada yashovchi jami 20 ta oilaga 12 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari tarqatishdi. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olib, shifokorlarning ko'rsatgan yordami tufayli yana sog'lom hayotga qaytgan bir guruh samarqandliklar bugun reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi. Jarayonni bevosita kuzatib borgan muxbirimiz voqea joyidan xabar beradi. Sog'lik bebaho boylik. Bu ne'matning qadrini inson tanasi dard chekib, og'riq azobini tortgandagina teranroq his qiladi. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olgan mana bu bemorlarning ham shifoxonada o'tgan kunlari faqat ularning o'ziga ayon. Shunday qiyin vaziyatda ularning yonida turib, shifokorlarning ko'rsatgan matonati olib borgan davolash muolajalari tahsinga loyiq. Oq xalatli xaloskorlarning tun kuni olib borgan tinimsiz sa'y-harakatlari tufayli bugun yana koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan 15 nafar samarqandlik bemor butunlay sog'ayib, reabilitatsiyaga kuzatildi. Tuzalganlarning barchasi Samarqand viloyatidan. Bugun reabilitatsiyaga kuzatilganlarning 6 nafari Samarqand shahridan, 4 nafari Toyloq tumanidan, 3 nafari Oqdaryo tumanidan, 2 nafari esa Payariq va Ishtixon tumanlaridan bo'lib, koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan qilgan muloqot orqali kasallikni yuqtirib olishgan. Ularning eng yoshi ulug'i 52 yoshda, yoshi kichigi esa 11 yoshda. 4-chi chisloda og'ir ahvolda kelgan edim. Biroz isman bor edi. Xudoga shukr, shifokorlarga ming rahmat. Yaxshi qarashdi. Uch mahal issiq ovqatlar, choydan xabar olishdi. Hammasi yaxshi. Shifokorlarga ta'zim qilaman. Prezidentimga katta rahmat. Bizlarga e'tibor qilib, shunchalar bizlarga yaxshi qarashdi dori-darmondan. Mana xudoga shukr sog'ayib qaytib ketyapmiz. O'zbekiston xalqiga aytaman. Iltimos, hammalaringiz uyda qolinglar. Karantin qoidasini buzmanglar. Bizlarga o'xshab kasal bo'lmanglar. Hammalaringiz sog'-salomat bo'lib, hammamiz pandemiya koronavirusini birgalikda yengamiz. Viloyatimizda shu kunga qadar 129 nafar bemor sog'aygan bo'lsa, endilikda ularning soni 144 nafarga yetdi. Bu natija albatta davlatimiz tomonidan pandemiya sharoitida bemorlarning har jihatdan qo'llab-quvvatlanib, shifokorlarning olib borayotgan samarali davo muolajalarining amaldagi ifodasidir. Dasturimizda hamkasbim Shahboz Nazarov xorijiy mamlakatlarda yuz berayotgan xabar va yangiliklar sharhi bilan davom ettiradi.
Amerikalik olimlar koronavirusga chalingan odam gapirgandan uning og'zidan chiqqan va koronavirus saqlangan tomchi zarralari havoda 14 daqiqagacha qolishi mumkinligini aniqlashdi. Bu haqda PNAS nashri xabar berdi. Tadqiqot shu tariqa o'tkazilgan ko'ngillilardan u yoki bu jumlalarni aytish so'ralgan va bu vaqtda maxsus lazerlar bilan ular og'zidan chiqqan mikrotomchilar havoda qancha uzoq qolishi o'lchangan. Aniqlanishicha baland tovush bilan 1 daqiqa davomida gapirganda bunday tomchilardan kamida 1000 dona hosil bo'lib, ular havoda o'rtacha 8 daqiqa, ba'zi holatlarda esa 14 daqiqagacha saqlanib qolar ekan. Ta'kidlash joizki, tadqiqotda havo harakati, harorat o'zgarishi va boshqa omillar hisobga olinmagan. Biroq virusning havoda bir necha daqiqaga qolishi mumkinligining o'zi himoya niqoblari taqib yurish kerakligini ko'rsatib o'tmoqda. Qatar aviakompaniyasi dunyodagi barcha tibbiyot xodimlariga bepul chiptalar taqdim qiladi. Bu taklifdan dunyoning barcha shifokorlari, hamshiralar, felsherlar, laborantlar, klinik tadqiqotchilar va farmatsevtlar foydalanishi mumkin. Qatar Airways aviakompaniyasi pandemiya sharoitida mehnat qilayotgan dunyoning barcha tibbiyot xodimlariga 100 mingta bepul chiptalarni taqdim qiladi. Bu jasur erkaklar va ayollarning mehnati uchun minnatdorchilik bildirishga til va ishoralar ojizlik qiladi. Umid qilamizki, cheklovlar olib tashlangandan so'ng Qatar Airways chiptalari ularga yaxshi hordiq chiqarish imkonini beradi, dedi aviakompaniya direktori Akbal Albokir. Agar tibbiyot xodimi bo'lsangiz, sizga quyidagi imkoniyatlar va imtiyozlar beriladi. Siz va hamrohingiz uchun Qatar Airways yo'nalishlaridan birida dam olishga mo'ljallangan ekonom klass toifasidagi ikkita borish kelish chiptalari, Dohadagi Hamad aeroportida joylashgan Qatar Duty Free magazinlarida 35% chegirmalar, deyiladi xabarda. Bepul chiptalar uchun promkodlar 12 maydan 18 maygacha beriladi. Ularni 28 noyabrgacha faollashtirish mumkin. Aksiyada ishtirok etish uchun saytdagi shaklni to'ldirish lozim. Bundan tashqari aeroportdagi ro'yxatga olish joyida tibbiyot xodimi guvohnomasining asl nusxasini ko'rsatish talab qilinadi. Agar shifokor samolyotga qo'yilmasa, uning hamrohi ham uchib keta olmaydi. Ishtirokchilar qaloblik qilsa, Qatar Airways uni aksiyadan chetlatadi. Chiptalardan 26 may kunidan 10 dekabrga qadar foydalanish mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vakili koronavirus oddiy kasalliklar ro'yxatiga kirishi mumkinligini bildirdi. Jons Hopkins universitetining ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'yicha 300 mingga yaqin kishi koronavirusdan vafot etgan, kasallikka chalinganlar soni esa 4.3 milliondan oshib ketgan va 1.5 milliondan ortiq kishi tuzalgan. COVID-19 koronavirusi vaqt o'tishi bilan yo'qolib ketmaydi, balki insoniyat har kuni duch keladigan yana bir kasallikka aylanishi mumkin, dedi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining favqulodda vaziyatlar bo'yicha dasturi rahbari Mayk Rayan. Bu virus jamiyatimizdagi har kungi viruslardan biriga aylanishi va ketmasligi mumkin. Oyif ketmadi, deya uning so'zlariga iqtibos keltirmoqda CNN telekanali. Bu ikki kasallikni solishtirganim yo'q, lekin realist bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Bu kasallik yo'qolib ketishini va bu qachon sodir bo'lishini hech kim ayta olmaydi, dedi u. Uning so'zlariga ko'ra, vaksina paydo bo'lishi umid berishi mumkin, ammo bu preparatga erishishning osonligi va samaradorligi kabi qator shartlarni talab qiladi. Jons Hopkins universitetining ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'yicha 300 mingga yaqin kishi koronavirusdan vafot etgan, kasallikka chalinganlar soni esa 4.3 milliondan oshib ketgan va 1.5 milliondan ortiq kishi tuzalgan.